shed a tear through the darkness and good times. I knew I'd make it through, and the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun, a new day.
işte bak bir daha. Buyurun. Buyurun. Bu tarafa mataya koymadı balıklarlar. Köy. Aleyküm selam. Hoş bulduk canım benim. Hayırlı bir kız gelin. Bir kutumlu kız gelin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Bismillahirrahmanirrahim. Sefer gidecek. Siz yer gidin. Kim gelecek? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Assalamu aleyküm. Kıskalarımız dışarı. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Bu dinlercikte. Hakiniz ne yapıyorlar? Şurada konuşmasak. Yaşlıysan. Dua kılacağınızı kalın. Xudo hocam qanday yaxshimisiz? Harmaningizlar. Salomat bo'linglar. Yigitlar yaxshimi? Yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Yaxshi. Toylar kalamasın, yaşlar başlamasınlar. Şakarım Şöyle var arasında şekerce karabıca mı? Çıksın dedik dedik. Hadi hocam dur başlayacağım zaten. Baş var mı? Biz en son olacağım. Ayak bir şey götürün. Aydın aydın. Pagası var, akası var, menden aldım. Aydın aydın. Oynam sizga keldi Hasan aka aytdi. Aytcan gidiniz. Can sağ olsun, sağ olsun. Ben böyle bu şekersin. Kapkan tuğra versin. Bilmeyenlerle niyetimiz şu. Kapkan tuğra verip şu kıl şeker versin. Toyumuza mı yakşı versin? Aynen. Tamam aydın. Böyle. Birincisi ağzı birliğimiz ayrılmasın. Başlarımız daim olsun. Başlamaları kilim bilen baktı olsun da. Hem şu oyun kültürü o, restoran iyiliği o açık düşsün. Başlarımız bütün yakşı. Evet, Mertay. Böyle. Aslan, kilim baktığımızda nasipse türlü var düşsün. Ben hep Samsun heplerinizi getiriyorum. Benim zaten bu ülkede o etmezse. Uylanganda şiir ko'p bo'lishadi, bilmayman. Ha şiir bana Türkçe ya yapmayın da var ya şiir. Şiirler.
Şiirlerde Atam gel. onlar var mı? Siz oradan strike kuracaksınız. Kamerada kalp tutmadı bakın kadar kötü. Evet, dolar kullanırsan baştan bizim aramızdan ama ayrıldınız. Kuvvet versin. Buna bize biz buna baştan, biz buna patlaşmak istiyoruz. Ya birinci Allah'a tilmak sorayım mı yoksa size mi? Yazdı, başka baktım o. Yazmışsa. Gelecekler. Kalem bilen babamı, onlara. Ne diyeyim? Kırgapın kuyruğu acırap kalın işte. Vaktıra sağlayacağız da. Baştan sıklamıza bayılmasın dostlar hanım hemşe. Şimdi açıl dursun, en canın kınlarımızdan pul böyle dursun. Yaşıgan öğütler. İncesini mi gördün burada? Yok da aynı zamanda aytılan gaplar qo'shilgan. Ashdan bağışlayın, nasipsa. To'yda nasip salmon o'tkazilib da. Ben sağlık tilayman. İstirak Şiirli oynasan. Şiir topu oynasan. Ondan da yani, ben diyeyim. Hemşehrin dasturxondan chiqmasin, Alloh yarashdan. O'ga kelimidan bağlı olsun. Arzu niyetlerimizin niyetlere gitsin. Başka dostlarım ayrılmasın. Ara atmaşkan çumaldığı da olsun. Bu bizi çocuğu da ekmeği. Ara şiirden de çok güzel. Var mı? Ben uylamıyordum. Ruhlayayım da bağda bülbül mü? Şiir işlemizin parası tuttum. Vay, evlilik nasıl yapalım transforma? Çıkayım da bu mu uzatıyor? Ben kelime koysamayalım bu masada. Bugün kulaktan pılın çıkarmalı. Ya, buna para da. Bu var her başlanıştı da o. Aslında oturardı. Sen biliyor musun onda? Endi katta apasi bir ko'rsatma. Babasının yüzünü kurayım. Yok, Yok, hali dasturxon Çıkmayayım da dasturxon chiqar dedim Yok, hali dasturxonga oldidan to'p kelsa kelinlar biz kallamiz qiymatli u. Yo'q. Kelasiz hali. Başlamışsın. Bizni hech aqlimizga kelmabdi janob. Keyin bak. Chiqaraymi endi? Yo'q, irimjirim so'ng bo'laylik. Mana yoqda dasturxonga chiqar. Allar achchiqay, allar. Qiymat deyverina. Bizim kızlarım buna. Bazı kadar hayatlar kadar bir yer var. Nasipse bana kırmar, kuş şeker var. Ne diye bir hamiyetler var. Şirinler şeker kazaklı. Hatta nasip olmaz. Nasipse benim dostumdan kutlamayı ayağı düşünde kendim boşuyorum. Kırganda aldığa çay koyup kırganda kumluğa su koyun kendim boşuyorum. Onlarına kuş şeker, bana kırmar. İnce makbuller. Şunda yapısın. Nasipse koydu. Sonra saksalına bu kere en yaxshi binerlarni sizlar. Mening do'stim qizi da bu. Uchinchi qizi mening do'stim. Ular ham ertaman sirni kundan bir kun boshlardi ular. Şiirlerimiz kaçırmamız yok. Önce sağlık olsun, nasipse Allah'a Allah'a teşekkürler. Nasipse ömürler uzun olsun.
Yola çapalan, mutlar sürsün. Ağzını yaşatıyorlar. Önce inatlarına, sağlık, iyilerine sağlık, ben evlansam evlansam ne diyeyim ben şaşırıp duyursun hiç ağzını sarmasın Kudavaylar sana hoş geldiniz hoş gördük hoş bulduk kızımız size de emanet sağlık olsun ne diyeyim Şuradaki bakıcı kuziler mi? Şurası mı yani? Şurada değil yapı tersi. Yapı tersi. Kaçtığımız gibi. Yok oyna niye karayapsın? Kudavadığımız da yani. Nima deyman? Yeni hemşe aytgan deganlarga qo'shilaman. Alloh yarashsin. Bugun kelimdan baxtli bo'lsin. Dadamdan bobomdan joni sog' bo'lsin. Nima deyman? O'g'il kelim bormasında shu xonadonga bobomdan alamga qiz bo'lib borsin. Beşen. Oldi bunday. Alhamdulillah bari kechga aytaman yurasiz. Xudoga so'z bering. Hozir unda Xudoylar hammalarga jon sog'lik. Yaxshi nima to'yni boshlashga salomini yetkazinglar. Chunki yasham qo'shcha qarisin. Sog'lig'i ko'p bo'lsin. Boylik bo'lsin. Nima niyati bo'lsa niyatlarga yetsin. Qaynotasi va Xudolar hammasiga xizmat qilsin, olsun. Endigi yillar nima shu vaqtlarga nasib bo'lsa, beshik to'ylarda Aytmangiz kesin nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa. Hali men bir qo'yib olaylik-da. Nima ichasizlar? Haqni so'qay. Haram. Yo'q, men qo'rim qalam o'zi orada o'tirib qoldi. Allayman mujib. Birinchi oldilar-da bizniki önemli galiba. Can sağlık olsun, çocuklara farkatçılık olsun. Uğaysınlar, köyüyle koşa karsın. Nasip saçlardan hemşe büyüge basak toyduk parayı. Canları sağ olsun. Uyakları erzapanlığı, koşatapanlığı göz arkada kalmasın. Mağlup boyuta başladık. Nasip ise yakşı ütkazmak nasip olsun. Akşamda hemmelerin gayret toyduk. Yakşı ütkazalım. Nasip olsa. Aytmangiz kesin. Şiirin dostlar bunlar. Diyemeden kirlen koşa karıp nima niyat olsa niyatlar yetsin. İngilizce Kur'an aytgandı. Alla to'yda qatnashmoq hamma yo'ldan nasib qilsin. Qo'shganlar qo'sha qarsin o'ng'iz. Do'stlarim, voy, aytsin, do'stlari bor. Var. Kimdi? Şampanız kulağıma çıkarıyor. Kim açtı? Ramandan afiyet. Yok. Jangan kami mau datang. Kopar sadece kopar. Atılıp geçip para buraya getiriyor. Mara qarata. Arka tarafı. Maksudnya pada bangku karena kita kan harus. Tamam. Kopya toplamada Melban mineral sınıfında numara. Al şunu. Yok ağaçını tutma işte bu. Şunu diyeceğim cevabı. Şunu mu?
Yok hey canım. Dinara. Şimdi bravo. Takılmaz. Otek yapacağım. Otek yapacağım. İçiniz alırsın. Yok yine. Yenge hem şey yapıyorsun kızlar açık olalım. Kamera qarab qo'yibdi bu Otabek. Berib qarab. Hadi. Korkutma, hayacan basıp çıkar. Başta Çıkıp bittiniz yapmadım. Hamşa şu aytını gapirib qo'shsalam. Hozir nima deyapman bilmayman. Ben bola tushunib oldim endi. Yo'q, hamşa gapirdi, bir şey qilmangizlar gapiramiz. Aldım ondan. Allah yarasına bağışlasın. Hoşça kal, bağışlanma. Aynen. Niyazidir niye nima qilib qo'ydi? O'zdan bilmay qoldim. Hayacan basıp kaldım. Uttiradi ya o. Hali o'ylangan o'zi. Sizdan ham o'tib ketdi-da. Ne yapacağız şu Koyayım baba hala. Yok be, dörtler. Aşları ama tirlen. Kuyudan kuya var. Ha! Oba! Oba! Tamam çok. Onu eksem. Yüksek gidemiyor ama var ki gidemiyorduk. Yok kırmasını götür. Ulan uçtarak bunu yiyip sakın böyleydi bu olmadan. Olmadı şimdi. Hadalarına bir kalsın bir kalsın. Öp yaşa. Öp yaşa. Yaşa. Bağlı var. Şirinden şeker kazandım. Atayı nasıl uygulayacağım nasılsa. Allah yargayamam. Ay bol da bir Allah yarga. Bir mi? Kuyovdan aşılar birinchi chiqmaymi? Nima biz qilib qo'yapmiz? Qora qora bo'lmay qistirish kerak uni ham. Chiqaradi uni. Aynen. Bu epe çapan kediremem. Aynen. Kurtarmışsın kurtar. Kurtar. Bütün aralar kilo bütün. Yok et yok. Yok. Sen cevap. Vay oğlum benim, mahkum kıyov oğlum benim oğlum ya. Şunun yanına kişi geliyor. İyi canım benim. Tavuk hoş kız. Tabii ki bir sağlam olan. O ya canlı iyi. Allah'ın Allah'a çarpanı. Jaraştı. İkan karın var. Jaraştı. Hada kıllık kısır. Karın var. Şuhrat sen hem jarashan nasip qilsa. Benim oğlum kıyov buldu. Anlayın. Şirin cünatın inasıga. Ha inasiga jo'nataman. Inasi men u yoqda otasi.
Kolum boş koymaya nima boş koymayman? Yo'q, bosh qilma. Qarashdim, bir gina. Başlamayı durun abi. Men kelin taraf borsam, kelin taraf ko'tib ketam. Şu sormayı kadar bizden aksinamayı durun. Hozirga nam bor orada. Yo'q, yetirganligini qildi. Bunu almadım. Önce mi? Rahmat. Qilding ichida yashab yuribsiz. Ay. Kuyov hishirimi, kelin hishirimi? Kuyov işi. Onlar çalıştı, gitti ve dinler, bir bağları bile. Kuyovdan işleyeceğim. Endi oyna kurgan qilsa. O'tingiz kim qildi? Oyna bor. Çımıldık. Nima ko'rkazmaydi? Çımıldıkta ushlab tursa pul beraman. Apga meni ushlab. Ne oldu endi ayrı endi? Ha, yeni var mı? Olmadı mı? Bo'ldimi? Yeni çoğaltırışı var arkadaşlar. Oyna kurgansın. Bir aydan boşalsın endi. Siz o'zingizni Mana. Kıstamada sultanımızı ünlerinde metrin yani. Biroq o'tib qo'lishlatani qilar, biroq chasaypalatani qilar, o'tganda qilib. Tizlash qo'yaq, qachon sayli? Ağır bilecek, o'ylashib turmayku. Keşke bo'layapti hozir. Qani oyna. Aynen ertaga harakat qilaylik. Bak, kichikda. Bulardan shu betiga bira. Ishda qilsa. Kuyov işi, kuyov. Kuyov işi. Kuyov işi. Yo'q, kelinimiz Yeni boğandır da yine. Bana yine bu halde da gitmeyemiz mi? Namazını yiyin. Kelin nesi geldi? Aptayım. Yine sen şuraya oldu. Hayır, ruhsat biraz mı? Bo'ldi. Ruxsat. Bo'ldi, ruhsat kaçayım. Hadi bas. Hadi. Juring endi. Kurpan birdan olasizlar. Efendim işte. Altı şahit olmuş. Az telefon koyma işte. Var oynayalım. Kim? Müzika var. Kamera yaptık. Şey böyle camaşır mı güzel? Ha? Kamera yaptık. Nakli? Başlayalım mı? Kalın tutulduk tuttuğunu. Hop.
11'de işim var diyor. Ya siyah ya. Oğlum buranın yerini ne mi aldın o? Buranın yerini ne mi aldın? Neyse. Nerede? Katta yol açık. Film var. Hop. Bak yeter. ليش ما تفتش ليش شوفوا طلعت مو ترى هاي السنة مو ترى ولا ترى هنا عايز تسكرين برنت دوس Orkan açın. Bagaj. İçiden. Ben de kadar sonra Bunu yapalım. Yapacağım da iptal ediyor. Neler işi verelim diyorsun bu patronlarına. Hayır. Aa Miraç. Buyur.
mübarek giyiyor coğrala. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beşlesin. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beşlesin. Ülenmegen dostlarınız bolsa ülensin. Şu toylarınıza yana toyla ulensin. Ülenmegen dostlarınız bolsa ülensin. Şu toylarınıza yana toyla ulensin. Xuddi şu toyxonada sahnada turib sizga baxtilab turish nasib aylasin. Xuddi şu toyxonada sahnada turib sizga baxtilab turish nasib aylasin. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beşlesin. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beşlesin. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beşlesin. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beşlesin. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beşlesin. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beşlesin. Ita şans dedi. Karahan ve bakın. Hocam bakın kuşağını bak. Bu kuşu ve kurun gerçekten. Kapanmadan çıkamazsa bunu çıkamazsa. Ben ilk Ahmet şu. Şeyli mi böyle? Neresi kamera mı? Kamera mı? Tartışmasın bana. Seni aç ilan, asan kiran. Kullanım kadar düşünüyor. Hele kaçtı kanka. Kaç. Yüzüne sırasın. Şunu işte. Hele kaçın. Kaçayım ben. Kaçtım gidelim. Ha şampan kaçayım. Kan ne diyorsun sen? Benim 8 saat olayım. Ulan işkence müsaade etmek müsaade üzerinde. Direkt beni kızlarız, ne yapıyorsun? İstekan abi. Kadar yok sen de. Artık kazanışıldı mı? Ne makayı başta ondan? Üstüme çekiyor. Nerede ötün süt çek. Hayla. Alamam. Birine biner. Süt çek. Ne ruhun? Hemen lemle düşen para. Ya birinchi şampansini cevap gaplasın, ondan sonra suratga olamiz. Saset. Saset. Shuhrat, ben telefon olay. Hiç kim bilmeysiz. Ozat ketib qoldi. Aç bunu, aç. Antoş kim? Antoş. Ha? Antoş kim? Men.
Kim gaplaydi? Kimning bor da bo'sh bo'sh. Hangi var siz hocam? Sizde mi? Barda qolyapman. Men. Hay. Kim yaptı? Oylab kengash bizdan akasi kim u? Kim ay? Kim qani? Kim ya akalar kesinlar. Kim akasi? Haydi opa kim sizlar? Opa bosh ver. Kim hali tamam. Al. Gaplarimiz bor, birolar, gaplarimiz. Kim gaplaydi? Akasi gaplaydi. O'zim gaplayman. Oshna nima deyman? Nasib bo'lsa, Mayli. to'yni yaxshi o'tkazaylik. Nasib bo'lsa kim hamma nima deb gaplagan bo'lsa, baridan so'zga qo'shilaman. Nasib bo'lsa chiqmasdan işte o'tirib yurak deydi. Nima deyman? Yoshlar qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Mashina o'tkarakda. Kattalardan eshitib. Salom. Hozir nima deyman? Jon sog' bo'lsin, dunyoning tinch bo'lsin. Sağaman ovalı çuvalı kırayıp. Normal qarab ko'plar kim aytib, yana olmasa. Atasına ilaçım alabilmesin. Sağaman Qo'y, mana zo'r kelyapti. Un qarab ko'rib. Evet. Ana rang. Baxtli bo'ladi. Qo'sha qarib. Mazda shunga ichavermayman. Sağa qarab turibsiz. Olay bitan. Hammamiz şu an. Lekka aziga suyishingizdan O'tirasan.
Şurada. Şoka, bir minut keldi. Olayaktan bismillah deyip cevap tutmayın. Şu sırtı bir başla. Öyle haydi böyle var. Tamam. Şoka aytjatma, ayakni zaten so'ng'i bilan bastırdı ya. Allah yer. Aşı ko'tardirib ketdi. Ko'tar. Aç o'qisa. Ko'tar. Olayaktan. Bastırma. Hoppa! Olay bir ta'zim. Ko'tar. Bunday qatırsın da çiçeği olmayacak. Bu ne kadar? Bu mu tamga çekin. Şu parasını var. Ha, bir para butarsın. Allah. Kim o'zing? Gona kirdi, gona. Kim qildi? Başlarsa?
Ak bunu gidiyor işte. Var. Buydun. Buydun sen var. Başka çıkma katta. Hiç görmüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şokan şu. Böyle başın hastane hem almışsındır o zaman. Ötün. Ben şokan. Geldi. Ay bak olsun söyleyeceğim nasıl. Lan be var kızım Kaynatan sıra vafalı kıyla kız. Vafalı kıyla. Elime mesela kesin güçlü. Yürüyüşlerden suyu baklara koyacağım. Yok sizler. Ma ya tulamaz hemen zatsın. Benim gelinime kat derek kuyruk. Aşınlardan biri kızlar. Elengenlerge bola. Aşınlar gel. Arkanızda var. Elenmegen. Cavlı değilsin. Ağrı. Onu zaten bulmayın. Ağzını bola. Bunu güzel mi lava? Aşınası var. Mine Kur'an'dan beri öğlengen. Handusu. Ben ağayım nereye dükkanı var? Dükkana yemesinden toy istemez. Elengendir. Elenmegen. Aslında bak size. Sen öğlengen sen koydun. Apremegen turpam. Ben bir nanın tuzlardım. Olur çıksın kıp jimji attı. Hakkari. Benim karnım aç. Hayır. Gel etine vereyim gel. Haydi. O iyi katlasın bir bak edelim. Ben mamam. Birinci elenmen değil lan. İyi bak. Kulak oynarım. Çiçek kuyruk verin miyim? Ali Hanım'a vereyim. Kuda öyle. Kulak oynarım. Cisin ey. Kulak oynarım bir. Cisin. Hanımızlar al. Ali Hanım diyorum. Endi buldum ha. İyi. Sinem olay. Alsınlar. Yedinler mi? Cing. Buldu mu? Hamma buldu mu? Oo bir doğal kazandın. Nereden ben gideceğim? Güçlü mü? Onu atayım. Şeker, bağlı, anlatım, toyların toyga ulaşsın, açsa dostum bana tamam, sizlerin baklarına koyarsın. Manstanдағы ағайындарымыздың hamma sağ salamat yoqdan İşte. Bir-birlerini izzat, bir-birlerini hurmatlarini sana doğru. Sana olay, bismillah. Ben bunu al, yaratıştırma. Turdum. Gidip çıkamaydı, uğulayacağım. Uğulasın derler, şu yok tamam. Ama gidip onu sızlamasanız, benim sızlım çok kurtardı, tamam. Ayağım. Dokun anne. Bunu yapılan. Alıyorsun çifte olayım. Ha, gelinimizin odası. Assalamu aleyküm. Hoş geldiniz. Bismillah. Mama yaptıran kırına. Yeni şu kamera al da şu çapanı çiçek elin ayıp. Ha belini rumalını al. Rumalını çizsin çapanı çizsin. Olay. Bismillah. Ha bitti. Ay maşallah. Agar şunu çiçeğin kumunu al tabasan Allah yardım. Aha. Hayrat kıl oğlay hayrat kıl. Hayrat kıl kızım hayrat kıl. Hayrat kıl. Az kaldı. Kat. Olay. Ben bu çiçeğim mecat. Ha çiçek çığlıktı da iki munca. Şunuyla tamam mesela. Ay kızım. Ay tava. Munca. Muncalar şapla baktı. Ben kelim burkas. Hadi çiçek.
Ayaktan ap bulmaydı, onu şuradan çeşmedi. O kanday oldu kan, o kaç şey oldu kan. Ha, alayaptı. Kamera almay dursun yanında öteyim olay. Buldu mu? Aldı. Aldı mı? Buldu. Aldı. Neydi şunu almasa olay olsa bulmaydı da. Yine kameranı açmanı, yine bunu almayacağım. Çapanla çiğnenemez. Balar çiğ misiniz Roma? Çağır bacı biliniz. Özellikle. Çapan koy. Denek. Nasıl kısa indi de şunday jigit isteyemezlerden. Ben de zaten akan aldı. Tizemez. Tamam. Çapanla çişti mi? Çeşte. Oldu. Onlar kollu mısın? Suyla bekleyin. Alay mısın? Direkt kurala. Tamam, bunlar kollu mısın? Min bir mermi bakalım ben. Bundan kullanılsın.
Tamam. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrim, siz onamga o'xshab keling. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrim, siz onamga o'xshab keling. Yurakdan ketmay nurar, jigaringiz xonim so'rar. Soya ro'llarim nurar, siz onamga o'xshab keling. Goh muzlayman toshli tog'day, erkani tark edib qanday. Bolamdek bir adashganday, siz onamga o'xshab keling. Mirzo to'kar ko'zdan qonim, g'animatdir har bir onim. Jonim ey opajonim, siz onamga o'xshab keling. Mirzo to'kar ko'zdan qonim, g'animatdir har bir onim. Jonim ey opajonim, siz onamga o'xshab keling. Do'st yor vafo qilmaganda, baxtu omad kulmaganda, dunyo yo'qlab kelmaganda,
mehmonlarimiz ana endi joylaringizda turib guldiroz qarsaklar ostida kechamiz shahzodasi va malikalarini yor tarolalari bilan ketib olamiz. Marhamat san'atkorlarimiz. Taqdim bo'lingizlar kelganlarimiz. Ana endi hurmatli kelinchaklarimizni, hurmatli aziz mehmonlarimizning iltimosiga binoan o'zbek urf-odatimizga ko'ra kelin salomini boshlamoqchimiz. O'rtaga gul tashlaylik, ko'ngillarni xo'shlaylik. Kelinchak tayyor bo'lganda kelin salomini boshlaylik. Qani san'atkorlarimiz. Ana endi kuyov turasidan katta iltimosimiz kelinoyimizning oydik yuzini ochib qo'yishga ruxsat beramiz. Albatta sizlarning guldiroz qarsaklaringiz ostida toshlar. To'ylar muborak bo'lsin. Baxtlilaringizlar, qo'shaqlaringizlar. Salomat bo'lingizlar. Endi esa keng davramizga hurmatli kelin-kuyovlarimiz bugungi to'ylar muborak bo'lsin deymizmi? Davramizda keyinroq orasida aziz mehmonlarimiz, yigitlarimiz iltimoslardan. Hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarni davramizga baxt valsiga taklif qilib qolamiz. Qani davrani keyinroq olasizlar sizlar. Dunyoda bormisiz, yerdan orimisiz. Bog'larda o'chirgan atirgullarimiz. O'g'illari kelinlari sevikli farzandisiz, oyina ko'rkisiz, oy jamolisiz.
Endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimiz sizlarni bemalol joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Turkmaniston, O'zbekiston, Ukraina, Tojikiston, yaqin Iroqdan, Istanbulning barcha turoqdan tashrif buyurgan mehmon va mezbon, Hazrati inson, Allohning farzi-yu insonning qarzi bo'lmish salomimni yo'llagayman. Assalomu alaykum, o'tirganlar, turganlar, o'ynaganlar, bo'ydoqlar, qora qashli qalamlar, ayday go'zal sanamlar, ammajonlar va xolajonlar, to'yga kelgan xudojonlar, san'atkorlar va videochilar, to'yga kelganlarga, kelmaganlarga, ekran qarshisida turganlarga, tay kalomim qabul aylang salomim. Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz. Siz bizni shu yerga jam qilib turgan davramiz to'g'risidagi ikkala yosh, biri oy, biri quyosh, Fatma va Zuhro, Tohir va Zuhro, Layla va Majnun o'z baxti misolidan ovlanib, tovlanib, hammaning ko'nglini birdek olib turgan, davrimiz to'g'risida yarashib turgan Allohning xonadonning sevimli farzandasi, kechamiz shahzodasi bo'lgan kuyovdiram Alloh bilan davrimizdan to'g'risida yarashtirgan liboslari o'zlariga yarashga kelmaymiz. O'g'illarning baxt qasriga qo'ygan qadamlaringiz qutli va muborak bo'lsin deymiz. Sizlarning labingizdan ko'rgan chehrangizdan tabassum sehri sira aramasin. Shunday baxtli bo'lingki, baxtdan qochib omadga qoqiling. Quvonchga suyanib turib shodlik sohmoqlaridan yuring. Charchaganda mehr chashmasidan, omad ariqlaridan suvchi, hayot yo'llarida xushnud davom eting. Ertakdagi malikaga aylangan, zindoniga kelin bo'lib saylangan, kelinchak qutlaymiz bugun to'yingiz, astonasi nurga to'lsin uyingiz deymizda. Azizlarimiz, endi har narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kelin-kuyovlarimizning vaqtlarida ochib berishi tabrik so'zlamatini hurmat, ehtirom bilan kechamizning aziz mehmonlaridan Xonqaradir Farhod akamizdan tabrik so'zlamati eshitib qolamiz. Keling, Farhod akamiz bugungi kelin-kuyovlarning vaqtlarini ochib berishi tabrik so'zlamatini sizdan eshitmoqchimiz. Davramizga yetib kelishyapti. Assalomu alaykum akamiz, xush keldingiz. Hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarni joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Erining topganini o'ynab yerkan bir ayol. O'g'lining topganini o'ynab yerkan bir ayol. Bekorga aytilmagan xalq uchida shu maqom. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb xirga. Sharaflagan uylaring kelinlarga qaradir. Sendan keyin kim bilar eng kuylarga soladir. Uyim, bolam, chaqam deb olaverma xavotir. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb xirga. O'g'illarga qo'sh moshin
yurasan piyoda. O'zlaridan ortmaydi, moli bo'lsa dunyoda. Bolam, bolam, bolam deb nima ko'rding dunyoda? O'g'ling yeb o'g'liga ketar, qizling yeb qirga. Yana bir marta to'ylarim muborak bo'lsin. Hurmatli kelin-kuyovlar deymizlar. Endi esa kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan do'st-yonlari, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qavm-qarindoshlari, sizlarga keng davrimizga yozilgan stollar boshiga o'tirishga ruxsat beramizlar. Barchalaringizga yaqinni ishtahlaysiz. Yana bilasizlar, aziz mehmonlarimiz, har bir to'y qo'shiqsiz, kuysiz o'tmaydi. Bu oqshom kelin-kuyovlarning vaqt o'ylariga o'zining jozibali ovozlari bilan, sayyoqi bulbuli seslari bilan bizning Turkmaniston xalqimizning ko'ytanlar e'tirofida o'z san'ati bilan elga tanilgan, ayni zamanda Istanbul shahrida san'atini davom ettirayotgan Shozaman Ochilov hamda Oliya Berjiyeva sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Tegirmon navbati bilan buyuk san'atkor formati bilan deganlaridek navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Sizlar uchun azizlar duyg'usal shartlar yangraydi. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizga baxt tilaymiz, omad tilaymiz. Barcha mehmonlarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Ofiyat bo'lsin. Sizlar uchun o'zlarimizning yangi shu qo'shiqlarni davom qilamiz. Mehmonlarimiz, kelin-kuyovlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Baxtli bo'ling.
ishqdan kuygan olaman Yor aytib to'yda yonaman Kerakmas endi menga o'zgalar Bo'lding bir umrga armon Men o'sha ishqdan kuygan bo'laman Yor aytib to'yda yonaman Kerakmas endi menga o'zgalar Bo'lding bir umrga armon
Thank you.
Rahmat, davramizda jo'shib o'ynagan aziz mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Hurmatli mehmonlarimiz, ko'rib turganingizdek, bugungi kelin-kuyovlarning baxt to'ylari, yaxshi qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan juda qiziqarli boshlanib ketdi. Endi mana shu yerda kelinimizning Nigora opasi tomonidan 4 ta ro'mol, 2 ta tishort davramizga berilgan bo'lganda, hozir davramizda eng yaxshi o'ynagan mehmonlarimizning ismlari foshira hamda kuyovlarning Feruza yengasi tomonidan 50 kilo 3 ta ro'mol davramizga prizga kelib tushdi. Davramizda jo'shib qo'shiqlarimizga xos va mos o'ynagan mehmonlarimizning ismlarini tomoshaman. Marhamat qilib, birinchilar qatorida Xondan yengasi Maqsuda singlimiz, Maya Kurustashi, Aziza singlimiz. Kelingizlar, sizlar uchun atayin prizlarimiz bor. Hamda Bahrom akamiz Muhammad onasi. Feruza yengasi prizlar topshiring. Feruza yengasi prizlar topshiring. Ismlarni sekin degan mehmonlarimiz. Aynan. Prezlarimiz var. Dastan aşnası tamamından 100 delen prezimizni şoku aşnası sizge vermoqchimiz. Mana shu yerda yana ma'ruf bo'lasi tomonidan qo'yilgan 50 delen prezimizni Guljahon sinimizga taqdim etmoqchimiz. San'atkorlarimizga albatta chiroyli so'z bilan ismlari seviladigan yigit-qizlarimiz kelingizlar. San'atkorlarimiz Gülü opası, Xoldan yengasi boshqalar. San'atkorlarimiz vazirlar taraf Xoldan yengasi bilan Gülü opasi. Kelingizlar, sizlar uchun alohida prezlarimiz bor. Bizga chiqqan mehmonlarimiz salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar deymiz. O'ksinma dunyoning tashvishini deb, yig'lama omadning mishmishini deb, og'rinma hayotning yoz qishini deb, ko'rasan hammasi yaxshi bo'ladi. Keladi zorlardan zorlari albat. Tugaydi gumonlar, tugar malomat. Chin do'st bo'lsin sen uchun sabr va toqat. Ko'rasan hammasi yaxshi bo'ladi. Vaqt uchun qasd qiladi kimningdir yori. Kimgadir armon go'zal diydori. Kelganida bu kun umr bahori, ko'rasan hammasi yaxshi bo'ladi deb, ana endi aziz mehmonlarimiz kelingizlar, navbatimizni tabrik so'znomasiga o'tgan holda hozirgi tabrik so'znomasini hurmat ehtirom bilan Kiyotlarning Tojikistonda birga o'qigan oshlaridan Ozod oshnasi keling tabrik so'znomasini sizdan eshitmoqchimiz.
ozod oshasi. Ey odam ogah bo'l. Boq oyog'ing ostiga. Bilmay qo'ymagil oyog'ingni tikonning ustiga. Bu hayot shunday murakkabki, do'st deb siraytmagil, dushmaningning do'stiga deyishadi. Mana arqamda bir guruh Tojikistonda birga o'qigan yoshlarim kelishdi. Birin-ketin yigitlarimiz tabrik so'zlamoqni sizlardan eshitamiz. O'rtadan boshlashakmi, boshidami? Marhamat. Do'stim, Allohga kelin bilan bag'atliman. Sizlarga omad tilayman. Mana bugun to'yi tantana, yana ushbu ulug' an'ana. Allah yarjanning to'yida didor ko'rishdik yana. Hasan, gulingiz ochilib gulg'uncha bo'lsin. Birinchi farzandingiz o'g'ilcha bo'lsin. Agar adashib qizcha bo'lsa ham, Allohim mu'min muslim va muslima uchiqarday o'g'ilchalar nasib qilsin. She'rimiz yana davom qiladi. Atirgul egilsa soya bo'ladi. Ikki ariq birlashsa daryo bo'ladi. Alloh yarashdim. Kelinga qarab ko'zini bir qissa, o'rtada muhabbat paydo bo'ladi. Asha siz uchun atalgan hazır she'rimiz bor. Uylandim deb unutvormang jo'ralarni. Choyxona yo'li palov turalarni. Nima bo'lsa bo'ydorlikdan qolib ketdi, kezib yurmay Dushanbe-yu Zaytunburni. Bo'ydorlarning safidan qildingiz kuyov bola. Xotin degan generalga tutildingiz kuyov bola. Hali soat 8 bo'lmay shoshilasiz uyingizga. Restoran va kafe borlar sig'may qolar ko'nglingizga. Uylarga xalqingizga xonalar, chunki sizni malham kutar uyingizga. Assalomu alaykum. Asha Hasan Husan sizdan, Fatma Zuhra sizdan, Beshik Balichak esa bizdan. Sizlar bugun izzatda, bizlar bugun xizmatda. Shirin Narid Tojik, Papesh, Sherbacha Maestra Muzika. Salom. Bo'ling. Qara chiroyligina san'at orasida. Oshlarni uchun san'atkorlarimiz qani? Sozlar bilan. Baland sozlar ustida rahmat oshlari. Keldik. Buning oshlari Tojikistonda birga o'qigan oshlari bo'lganingizda. Salomlar bo'lingizlar. Yana mana shurda Ko'kroning Barno opasi tomonidan ham 50 tili prezident davramizga eng yaxshi o'ylagan mehmonlarimiz uchun kelib tushdi. Davramizga yana ham tabrik so'zlavatini yana ham Ko'kroning endi Tojikistonda birga o'qigan kursdosh o'rtoqlaridan Serdar Sherzod kelingizlar. Tabrik so'zlavatini sizlardan eshitamiz. Kursdoshlari tayyormisiz? Tojikistonlik kursdoshlari kelingizlar. Sherzod
Serdar. Sizlardan eshitmoqchimiz. Tojikistonda birga o'qigan kursdosh o'rtoqlari mana davramizga yetib kelishyapti. Kursdoshlari bir guruh kursdoshlari davramizga yetib kelishyapti. Xush keldingizlar kursdoshlari. Kelingizlar. Tabrik so'znomasi bilan sizlardan eshitmoqchimiz. Qani? O'tirmaydi. Kursdoshim Avlaya va uning kelini Ulg'ay. Sizlarga bugun vaqt tilayman. Nasib bo'lsa, endi ijobiy eshik to'rlarida o'tirmoq hammamizga nasib bo'lsin. Bald bo'linglar. Alish. Vaqt bo'lmay, nima deymiz? Kim bilan vaqt bor? Mana shu kursdoshlarim sen uchun mana shu xizmat qildi. Yaxshisi, endi yil nima to'yda o'tiryapti? Ko'p bolachalarni bo'lsin. Ey, xona bo'lmasin. Kelinga o'xshasin. Bo'lmasiga o'xshasin. Dostum doğru ama batolun toylarına olsun, toylarımız toy olsun. Ne ama? Yüzümüz soğumasın. Doğan, bir maşin oğlum, bir teleşte kızım olsun. Gel arkadaşlar, toylarımız mübarek olsun. Kursdaşlarımızın altında kişiler soğuğumuz var, koşulma, nasıl? Rahmat, kursdoshlar, san'atkorlarimiz ana so'z bilan kursdoshlarning ajoyib sovg'alari uchun. Mehmonlarimiz, kelinjolarimiz shu hayajonli daqiqalar yetib keldi. Mehmonlarimiz bor edi. Kelinjolar uchun yaratilgan ahvollarni kezishga ruxsat bermoqchimiz. Kelinjolar, kelingizlar. Sizlarni ortiga olamiz. Hurmatli kelinjolar, sizlarni ortiga taklif qilmoqchimiz. Kelingizlar. Hamma ham dunyoga yig'ilib keladi. O'tkinchi qayg'ular hamdalarimiz kim haqi kim nohaq Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Kimga shon kerak, kimga bilmam. Kim shodon, kim esa miskin va g'arqon. Ojizlarim bitta senda qildirjam. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Nafsi shiriga shopaganimiz. Haq yo'lda aslomas qolganimiz. Eng oxirgi ro'yxatda gapirganimiz. Hammamiz Allohning bandalarimiz. To'ylar muborak bo'lsin. Matlabingizlar, to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu yerga guvohlar. Sizlarni ham olamiz, kelingizlar. Guvohlari. Yo'q. Kelinglarning guvohlari. Yonlarga o'tingizlar. Ey bola, siz bolalar deyishadi. Mana sevgili sizlar inshaalloh.
Hadi başlasın. To'ylar ovozi mahalla
doimo xonadoningizda to'ylar bo'lsin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning qalbi mehri boshqacha. Ko'rsa hamki 90-100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Ko'rgan xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar bitmaydi yillar. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda yursin. Qizlarni baxtini albatta ko'rsin. Yetimning dardini azobi ko'rsin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yetimning dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi o'ygan bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onlarimiz shunagina ta'sirlar bo'lsin. Turkmaniston elga onlarimiz qanday bo'lamiz? Onlarimiz vaqtimizga salomat bo'lsin deymizmi? Davrimizga to'g'ri keladi. Kendilar, televizor shamaga to'g'ri bo'lgan hurmatli televizorlar, davrimizga fazolar kelsin. Marhaba, televizorlarimiz. Sizlarni to'y kuni ertasi bo'lib o'tgan bir voqea bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Erta tongda qo'liga supurgi olib, hovli supurayotgan kelinchak yoniga oppoq ilon kelib kelibdi. Kelinchak boyagi ilondan cho'chib, qo'lidagi supurgisi bilan ilonni tashqariga haydab yubordi. Buni kuzatib turgan qaynonasi, balagina, chakka qildingda. Bu ilon sizga va bizga baxt olib kelganda. Nega haydab yubording deganda, kelinchak xo'rsina yig'lab yuboribdi. Buni ko'rib turgan shahzodasi yoniga kelib, nega yig'layapsan sevikli yorim? Go'zal dildorim deb kelinchakka qaradi. Kelinchak shunda Kyotoga biz endi hech baxtli bo'lolmaymiz. Erta tongda uyimizga kirib kelgan baxt ilonni qo'limdagi supurgi bilan haydab yubordim deb Kyotoga aytdi. Kyoto kelinchakka taskin berib, biz bir-birimizni sevsak, bir-birimizni hurmat, izzat qilsak, bizdan baxt qushi ham, baxt iloni ham qochib ketolmaydi deya javob beribdi. Ana shunday ekan, hurmatli kelinkalar, to umringiz oxirigacha bir yostiqda qo'sha qoling. Baxtli bo'lingizlar, o'g'li, choli bo'lingizlar. Gulroz qarsaklar bilan yigitlarimiz, kelinkalar, qani birgalikda bir-birlaringizga shirinlik totlarni taqdim etgaysizlar. Rahmat. Baxtli bo'lingizlar. Mana endi shuni Kyotoning Shadow hamda Avaz akasi tomonidan nikoh uzuklari topshiriladi. Kelinkalar, qabul qilasizlar. Shamil akasi, Avaz akasi tomonidan nikoh uzuklari, kelinkalar. Bir-birlaringizga nikoh uzuklarini taqdim etgaysizlar. Yigitlarimiz baland seslar bilan, qani, g'ildirak qarsaklar bilan. Bugungi baxt qasriga bosayotgan
ilk qadamlaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Oltin uzuk taqib yorning qo'liga. Kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatimiz shirin turmush quringlar. Oq fatiha tilaymiz. Baxtli bo'linglar. Shamil akasi. Qara. To'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar. Oshlari, shampanska tayyormi? Muborak muborak bo'lsin. Boshlar. Shampanskalarni oching. Qadoqlar. Sizilsin. Barakalar. Qadoqlarni sizing. Kerak-keraklar oshlari. Ol bugun sevinchlar sig'maydi qalbga. Nozandan o'ynagan noz qilmoqchi yo'q. Bellur qadoqlar ko'tarilsin yana. Kerak-keraklarning baxtlari uchun. Oshlari tayyormisiz? Qadoqlar birgalikda. Ko'taring do'stlar. Ushbu qadoqda dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlar ushbu qadoqda. Kerak-keraklarning bugungi baxt oylari uchun. Birgalikda qani 1 2 7 keta olingizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, hayotlaringiz oldingizdagi to'rt kabi shirin bo'lsin ilohim. Shampanskadek jo'shqinli bo'lsin. Kitobdek mazmunli bo'lsin. Ko'ytan suvlaridek tirik bo'lsin. Umrlaringiz chinordek uzun bo'lsin. Martabangiz ko'ytan dog'dek baland bo'lsin ilohim. Endi davrani kengroq olasizlar, hurmatli mehmonlarimiz. Hozir navbatimizni valizga beramiz. Birinchi valiz faqat kerak-keraklar. Sizlardan o'rtaga taklif qilib qolamiz. City.
davrasini valsga taklif qilamiz. Qisqacha shunday davom qilamiz. To'ylari muborak bo'lsin. Qani valsga taklif qilamiz. Barcha yigitlarimizni, qizlarimizni. Qisqacha davom qilamiz. Baxtchiligimizni, omadchiligimizni. Bugun o'lgacha More young, get
Endi hurmatli mehmonlarimiz mana shu yerda Alisher aka tomonidan 100 TL prezimiz bordi. Mana jajjigina singlimiz. Go'zal singlimiz uchun 100 TL ni bermoqchimiz. Keling. Jajjigina go'zal singlimiz uchun 100 TL prezimiz. San'atkorlarimiz so'z bilan so'z bo'lsin san'atkorlarimiz. Go'zal. Qara. Oyna. Ha. Oyna. Endi yana ham prezlarimiz uchun Xalida Allanova sizni taklif qilmoqchimiz hamda Sardar Kirstoshi keling sizni ham taklif qilmoqchimiz. Davramizda birazga chiqqan mehmonlarimiz, aziz mehmonlarimiz, o'zlaringiz bilasizlar, vaqtimiz 11 ga qadar chegaralangan. Mehmonlarimiz bor edi. Keling kavlar chig'ida duo olsak, tog'alari yoki akalaridan Shamil akamiz keling. Duo bering keling kavlarning baxtlari uchun. Duo olgan omondir, qarshi olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Shamil akasi kelib duo bersangiz, bugungi to'ylarimiz onlayrning hamda onlayn kelinlarimizning baxt to'ylari juda qiziqarli o'tdi. Kelgan mehmonlarimizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. San'atkorlarimizga san'atlariga, san'at ovozlariga ovoz baralla qo'shilaversin deymiz. Hamda mana shu yerda qarshimizda kameraman Leyla Production sizlarga ham doim to'ylarning xizmatlarida yuringizlar deymizda. Shamil akamiz duo bersangiz. Sizga qancha rahmat. Mana qo'yingizda nasib qilgan yaxshiroq qutardi. Allah ezmanı kendime vaat olmasın. Nasip olsa en zaman dinlemiştikten nasip düşünceler kadar kardeşlerim. Sizlerine evlerine sağlık. Ağabey kardeşler benden köpten köp. Rahmat aytganingiz bajoy kelsin deymiz. Mana shu endi shu yerda kelmaymiz sizdan bitta iltimosimiz. Baxtiyor akasiga ta'zim bersangiz qara. Assalomu alaykum. Taqdim etinglar, qo'shaqaringizdan. Mana endi kelinchagimizning pulini olib keling, gul bazmini o'tkazaylik. Dugonasi, pulni olib keling. Do'stlar, bo'ylar yigitlarimiz, shu yerga chiqmagan qizlarimiz bormi? Kelingizlar. Qara, davramizga. Bo'ylar yigitlarimiz, salom qizlarimiz. Tayyormi? Yigitlar, tayyormisiz? Tayyor. Rahmat. Qara. Shunday qol. Qolmasin. Shu yerga chiqmagan qizlarimiz, bo'ylar yigitlarimiz.
Aziz mehmonlarimiz, ana endi sizlar uchun Zakir chetini bitta qo'shiq bo'ladi, armonda qolmangizlar. Keyin yar taronalar ostida kelincholarimizni oltin ostonasiga jo'natamiz. Marhamat san'atkorlarimiz, yigit qizlarimiz, kattaki sizlar uchun eng последний qo'shiqlarimiz.